Assalomu alaykum, obunachilar. Mana 21.011 topib qo'ydik tinig'idan, akalar. Yangi краска dan chiqqan, chiroyli turibdi mashinamiz, расход lari yo'q, to'rtta balon yangi, ходовой lar bo'lgan, мост, коробка, motorda ishlari yo'q, yog' yemaydi. Так, техпаспорт lari yangi holatda, gazga печать lari bor, генеральный nomiga o'tish, простой доверенность, hamma narsa bo'ladi, akalar. Mana Malibu barlardan qo'yib berishdi. Magnitofon ham qo'shib berasizlar, aka. Magnitofon qo'shib berishadi, akalar. Mana сиденья lari ham 07 сиденья ekan, chiroylisidan, чехол poli hamma yo'q bo'lgan. Tayyor holatda, pultlari ham bor ekan mashinamizni. Так, orqasi nariyog'dan ochilar ekan, a? Mana motor tomonlari, oldilari butun ekan, mana lonjeronlari butma-butun turibdi. O'ziniki заводской lonjeron ekan. Oldidan avariya bo'lmagan mashinamiz, pistoletlari ham yorilmagan, tayyor holatda. Motorlari ham tiniq ekan. Motorimiz 6 ekan, yog' yemas ekan, yangi akkumulyator ekan. Так. Orqa tomonlariga keladigan bo'lsak, temir metan ekan, yili срок i bor, aka. Срок i bor ekan, akalar, mana. Bizning yuradi mashinamiz. Bizning yurar ekan mashinamiz. Mana shumkalar bo'lgan ekan, ichlari tiniq. Pultga ochiladi orqasi ham. Pultga ochilar ekan. Orqalari ham pultga ochilyapti, akalar. Mana Jiguli Mers qilib berishibdi holatda. Chiroyli holat qilib berishibdi mana ichlari ham. Oldi 07 сиденья. Mana. Yangi ошибка lar bo'lgan, стеклоподъёмник larigacha bor ekan, akalar, стеклоподъёмник. Полный шумка ekan, akalar, mashinamiz, mana orqalari 100% li bo'lgan ekan, mana orqalari, akalar. Orqalari ham poli, чехол, hamma narsa bo'lgan ekan. Колонка lar qo'shib berishadi magnitofon bilan birga. Так, mana torpedalari ham chiroyli ekan. Qiziqadigan holatda ekan, akalar, mashinamiz, qiziqadigan. Oldilari butma-butun turibdi. Mana gazlari bilan berishadi mashinamizni, benzin ham quyib berishadi bonusiga. Aka, mashinamizni necha pul qilib beramiz? Telefon narxi. Bo'ladiganini aytavering, aka. Telefon narxi 2000 qilib beramiz. 2000 qilib beramiz, aka. Bitta bitta o'tib beraverasizmi 2000 dan? Bir 50 so'm qilib beramiz. 50 so'm o'tib berasiz. Bo'ldi, aka. Так, mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi, akalar. Nomeringizni aytib o'tib ketasiz. 90 835 10 10. 90 835 10 10. Ana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Ismlari Ilhom aka, akalar, mana. Доставка xizmatimiz bor. Akalar, oldindan 1 million tashlab berasizlar, kartaga доставка qilib beriladi. Oldi tumbalari ham o'ziniki ekan, tumbalari заводской, o'zini tumbalari turibdi. Tayyor holatda ekan, akalar, shashilinglar.